Hammaga salom do'stlar, MSH kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin men sizlarga Trend kanalini tavsiya etib qolaman. Do'stlar, bu kanalda sizlar turli xil video o'yinlarni ko'rib borishingizlar mumkin. Juda ham ajoyib kanal. Kanalga o'tib videolarni ko'ring va albatta yoqsa obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Do'stlar, kanal ssilkasi video opisaniyasida bo'ladi. Salom do'stlar, MSH kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, do'stlar, bugungi video rolikda sizlar bilan Minecraft o'yinida One Block degan bitta mod bor ekan, o'shani ko'chirdim. Hozir men blokni yorsak ham bitta blok chiqaveradi. Endi buni yaxshi bilishingizlar kerak, chunki YouTube'da bu narsalar ko'p bo'lgan. Agar men shu videoga bor yo'g'i 50 ta like yolsa, men sizlarga qanday qilib buni telefonda bo'lishini o'rgataman. Так, do'stlar, hozir yoramiz, chiqish kerak mana. Hal, men bitta yozuvlar chiqadi, lekin aytib qo'yay. Jancha kompyuter versiya daqa zo'r emas, так, do'stlar. Sandiqda kitoblar i non bor. Так. Kitob to'qiymiz. Bo'ldi, bizga kitob kerak emas. Uchdimi ketdi. Так, sandiq top qo'yamiz, do'stlar. Hoppa, hoppa. Qumdan boshqa narsa yo'qmi bitta? Mana, do'stlar, keyin mana shunaqa yozuvlar chiqib turadi o'ynayotganingizda. Nimagaligini o'zim ham bilmadim, lekin yaxshi bo'ladi. Bu yog'och. Birinchi yog'och, do'stlar. Так, hozir. Так. Hoppa. Hoppa, do'stlar. Hoppa, do'stlar. Hoppa. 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 Так, do'stlar. Hop, hop, o singorit. Так, do'stlar. Shtoq etamiz, yana bitta shtoq, yana bitta shtoq, shtoq. Вот. Mana shtoqlatib qo'ydik hamma joyini. Так, bu yerga ham bitta shtoqlatamiz. Bu yerga ham bitta shtoq, bu yerga ham shtoq, bu yerga ham va bu yerga ham shtoqlatdik. Bo'ldi, zo'r. Do'stlar, zo'r ketyapti. Так. Qumlardan ko'proq chiqish kerak hozir bizga. Mana yog'och ham chiqdi. Hozir versak quramiz. Так. Mana bitta qilarmidi? Ey do'stlar, skin qanday? Eski skin va nihoyat qaytarib oldim. Videoda ko'rsatgan men buni bilmadim, lekin bir marta Minecraft o'chib ketdi. O'shanda skin, mana shu skinim yo'q bo'lib qoldi. Va nihoyat oldim yana qaytib. Так, do'stlar. Chop qilamiz bundan. Chopni solamiz butga. Так, butga yana men bu glinani ham solamiz. Xlebni ham mana bitga solib turamiz. Xudo xolisa. Vot tovuq, tovuq, tovuq menda hali chiqmadi. To'g'ri, do'stlar, buni men oldinroq o'ynab ko'rdim, chunki videoni olishdan oldin bu nimaligini bilish kerak-ku, do'stlar. Shuning uchun u paytda menda faqat sigir chiqqan. U bu qanaqa qum? Mod xatoligi. Qanday bo'ldi? Ehtiyot bo'lish kerak, do'stlar. Shunaqa xatoliklar ham bo'lib turishi mumkin, do'stlar. Men shu videoga 40 ta like qo'yaylik, o'rgataman 40 ta. Endi 467 ta odamga qiyin bo'lmasa kerak, do'stlar. Men xudo xolisa 500 ga ozgincha qoldi, ozgincha. Qo'llab-quvvatlayversizlar, juda ham xursand bo'lardim. Так. U sigir. Xayr. Так, do'stlar, hozir biza beboshmiz, edi sigirni yo'qlik hamayli. Так, bizga palka kirka olib qo'yamiz. Так, mech bo'ldi. Hozircha shular yetadi, do'stlar. Keyin men bor uzr, videolar chiqish soni sal kamayib qolishi mumkin. Mumkin hali. Aniq emas. Hozir shu onlayn darslari bu bo'lyapti, o'shanga sal videolar kam chiqib qolishi mumkin. Yaqinda ta'tilga ham bir haftaga chiqib olsak, do'stlar, undan keyin asta-asta xudo xolisa kuniga 2 ta chiqarishga harakat qilamiz, do'stlar. Bu zo'r, zo'r, do'stlar, bu
ko'paytirib tashlaymiz hozir mana bundan. Так, meyvan gullarni nima qilamiz, ey? Gullar bizga kerak emas. Yo'q, krasitelga kerak bo'lib qoladi, to'xtanglar. Krasitelga kerak bo'lib qoladi. Zarar qilmaydi gullar ham. Bu nima? PLB krasitel. Mas bizga tak, do'stlar. Sandiqni ham olib qo'yamiz, kerak bo'lib qoladi. Так, oldik. Oppa. Так, do'stlar, hozir mevalarni ekamiz. Так, do'stlar, hozir biza nima qilmoqchi edim? Meva ekmoqchi edim, to'g'ri, men bor uzr. Mevalarni qo'yamiz. Ekishni boshlayman. Singuritni bo'lmas. Так, do'stlar. Oppa, oppa. Uhu. Zo'r ketyapti. Так, do'stlar, hozir. Va nihoyat, do'stlar. Okela degan sizni tashlab oldik. Ko'plar tashang, tashang deyishdi, men tashlab oldik, asta-asta hammasi. Так, hozir mablag'ni ekamiz. Yana. Okay. Hammasi chiki-chiki. Kikki-kikki bo'lib ketyapti. Так, mana shu blokni sindirayotganmidik? Mana shu yerga plita qo'yib qo'yaylik. Hozir adashib ketaman. Plita. Bitta plita oldikmi? Yo, bo'lmaydi bunaqa. Endi tushundim. Plitaga mana shunday tursin. Вот тарус чыктым. Көзүм көрүндүм. Так, мен шунакасыга турайлы. Жо, астыроо жарадым дейби? Так, достор. О, мына. Так, оппа, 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 оп. Ох, окей. Так, мамны космия мука кыламыз, адашмасам. Адашсам мен билмейм. Азыр бизге камин керек, тош. O'sha kerak eng muhimi. Так, yana yog'och. Так, qum, zemlya. Bo'ldi, do'stlar, to'xtatib turamiz, ishimizni to'xtatib turamiz. Так, do'stlar, hozir mana bu kosmonavtni qo'yib bo'ladim. Hop. Easy way. Hammasi easy biz uchun, chunki biz eng zo'rimizda. Так, do'stlar, oppa. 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 Op. Dog'imizni uyquramiz, hali biz ham kuchayamiz, do'stlar. Mana shu videoga 40 ta layk yozib beringizlar, do'stlar. 40 ta, uncha ko'p emas, 40 tagina layk yozib bersizlar, ikkinchi qismini ham chiqaraman. Mana buni qanday qilishni o'rgataman. Do'stlar, kim ming bor uzr, ovozimni sal pastroq eshitilayotgani uchun. Ming bor uzr so'rayman, agar pastroq eshitilayotgan bo'lsa. Xudo xolasa kompyuter mikrofonlarini olsak, bu yog'i yaxshi ketadi deb umid qilaman. Так, yana bitta. Так, qachon chiqadi? Voy. Yomir qo'yib yubordi bitta. Так, do'stlar, hoppa. Oppa. Ibbatga mavlarni qo'yamiz. Так, do'stlar, hozir. Oppa, zo'r ketyapmiz. Hozir bizga eng kerakli tovuq. Qachon so'rasan? Tushib ketamiz deb qo'rqdim. Rosa ham qo'rqdim, do'stlar. Ketdim, boyagidek xatolik bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ehtiyotkorlik bilan, do'stlar.
ehtiyotkorlik bilan bo'lishimiz kerak. Tak, hozir. Do'stlar, ming bor uzr, hozir odam ko'p qoldi. Mijoyatgan joyim yo'q. Yo, tushib ketyapti, iltimos. Cho'chqa chiqaman. Qasam chiqaman. Erkalaganlar. Kundan boshqa narsa chiqardim o'zi bu yerda. Tak. Memor uzr, zerikarli bo'lib qolyapti. Iltimos. Aka, suv bilan lava ber, o'zim bir qilib olaman. To'g'rimi do'stlar? Hech bo'lmasa o'sha yerni bermaydi-da mana shular. Qanaqa mutusini qildim. Botmas merni, do'stlar, mer bu. Hozir nomini ko'rsam, mana Mir. Mirni ustanib qo'yasizlar, mod ustanib qo'yasizlar deb adashdim, me'mor uzr. Endi hammada ham bo'lib turadi bunaqa holatlar. Tak. Tak, bu taraf ferma bo'ladi. Tak. Ehtiyotkorlik bilan bo'lishimiz kerak. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa do'stlar. Zo'r, zo'r. Hammasi chiki chiki. Do'stlar, men bor uzr. Adashibman. Tak, hoppa. Voy, bu boshqa narsa chiqadimi o'zi? Yo'qmi? Hozir men pechga qilishim kerak. Mana buni pishiradidan keyin boshqa narsaga o'tadi. Sigir, sigir, sigir. Ko'zini ishdan yig'amiz biz. Hoppa. Tak, do'stlar. Hoppa. Uf, yana yog'och. Nimaga? Tosh yo'qmi bu tosh? Kaminimdan adashmasam shkafiga. Tak, do'stlar. Omlek Arkadiy degan ilovami uzr, noto'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lsam, o'shanaqa ilovadan serverlarga kirish mumkin ekan. Agar xohlasalaringiz, o'shani ham video qilib chiqaraman do'stlar. Unutmang. Keyin do'stlar, nima demoqchi edim? Among Us o'yini hozir yangi chiqdi, bilasiz, tak, bizga kerak emas bu. Among Us o'yini yangi chiqmaydi, yuraversa. Among Us o'yini yangi chiqdi-yu, o'shani chiqaraymi yo'qmi? Hozir men o'ynab ko'rdim. Menga juda ham yoqdi. Keyin Brawl Stars ham asta-asta yoqa boshlayapti. O'shani ham ko'chirdim. Brawl Stars, Among Us va Roblox. O'shalarni ham chiqaraymi do'stlar? Xudo xohlasa Roblox'ni ukam ikkalamiz chiqarib qolishimiz mumkin. Do'stlar, men ukam kanalida ham asta-asta ko'tarilishlar bo'lyapti. 7 obunachi bo'ldi, adashmasam. Agar kim obuna bo'lmagan bo'lsa, mana shu ukamizni qo'llab-quvvatlab olib, shunday pastga tushib obuna bo'lishmasin. Shu taqiq bosib qo'yishni unutmanglar. Taqiq. Taqiq, taqiq. Hoppa, bo'ldi, bo'ldi. Chik, chik. Так, do'stlar, bularni botga qo'yamiz. Botga shtoq, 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 shtoq. Yana shtoq. Yo, shiqlatib tashimiz biz hozir. Так, iltimos sement bersin, mana shu sement chiqmiz. Sement. Faqat bir xil narsa qaytarilib chiqaveryapti. Mayli, sabr. Ovqat, ovqat. Lekin kashchor ham kerakda. Kashchor yasab, uning uchun ham ko'mir kerak do'stlar. Bu umuman bo'lmaydi, men deyman. Tak. Bir xil narsani qaytarib chiqaveradi. Voy. Do'stlar, chortishga qilib olamiz biz. Yo, bu endi xilof. Qo'yni. Tak, yana bir xil narsa. Voy, yog'ochdan charchab ketdim, boru.
Başım ağrıp başladı. Mən şimdi maçdan dostlar. Vay, qavaq, qom, tarvuz. Bu normal narsalarin yoxmuşlarını. Başa kıramın portret almaydım. Bunu bilərəm. Bir xil narsan qaytarıb verə verəyaptı dostlar. Nəmə düşünmədim. Bəlkəm uyquruş gerektir. Uyquruş nəyə gəlir? Tak. Hoppa. Mənə xoyət sandıq sən. Su, su dostlar, su çıxdı. Uhu. Onlar nə? Tak, bittəm, bittəm, yavaşımız. Gerək, hazır sındır varsa, həməsi yergə. Edib düşüşümü qoyuşun üçün bittəm, bittəm. Vav, dostlar, mənə su çıxanı zor, dostlar, bu. Mua, mua. Su çıxanı hazır. Mənə rejələr aşıb, taşıb, aşıb, saçılıb, açılıb, taşılıb. Cüdəyəm qob rejələr payda olu. Hazır nə özlə, dostlar. Tak, yürəkcəm, biz nə məsəndik. Nə bu? Ehtiyat, ehtiyat olmuş gerək. Tak, sementin sandıqdan çıxsa gerek de böyle yapmam. Yani benim fikrim bu. Tak dostlar. Sandığımız neydi? Hoppa. Hoppa. Tak. Çünkü çünkü dostlar. Qazı əsasən indi uyquruşda başlayırıq. Ferma, ferma. Fermaya quramız. Bir neçə ferma quramız. Ən birinci, birinci fermanı qurub qoyuruq. Digitallar çıxadımı ki, yoxmu? Kompüterdə bərabər mən yaxşıdır dostlar, biləmən. Xuda xolasa mən hazır eski kompüterimni yangilatmaqçımız. Əsasən xuda xolasa. Lakin anığını bilməyəm. Bilmirəm mən anığını. Lekin bugün bu qoyanda zor bo'lardi. Do'stlar, keyin kompyuter mail oldigam deyli. Eng birinchi bo'lib qaysi o'yinni chiqarishni maslahat berasizlar? Menda hozir 3 ta variant bor: Minecraft, GTA 5, keyin PUBG Mobile. Qaysi biri eng birinchi bo'lib chiqish kerakligini aytinglar. O'sha o'yinni eng birinchi bo'lib ko'chirib, o'shanga qo'yib qo'yamanda. Tak. Olgandan keyin hali. Hələ olmazdan vada verib durubam. Hələ qoyub quramız. Bu turuşda. Şitoxlatmış, şitoxlata olmadik. Aməli biz hələ sınmadik. Bizdə hələ küç var. Tak, dostlar. O, sigir, sigir. Bu, boşqa çıxız. Hazır, dostlar, min var, uzur. Tak, dostlar, hazır, min var, uzur. Kəm, səyirəb qaldı, bir kitə dərslərini, biləsləri. Hər daim uzur, şunaqa xalat bir yürüb, hazır. Axır qıbətləri şunaqa qalıb qalıb. Ştox etib gələsi görsəm, uralmıyam da. Tak, hoppa, hoppa, en kərəkli dərslərini bütkə qoyamız. Normal bitti, kirke yemeyi sanmıyorum da dostlar. Çıkmıyordu. Tak. Kum, kum, yana kum, yana kum, yana kum, yana kum. Daraht. Yana daraht. Normal inerse bir vay. Vay, mən öptüm. Öptüylədim, dostlar. Bilmədim, ləki, üçünə qədə beşdik əmə. Tak. İyi. İyi, okey. Həm çoçan kətlərsə hazır. Yeyişini qütüb oturubam. Tak, biz gəmək edəməz. Çüş qütəm. Həfsizlik, həfsizlik. Tak. Qum, qum.
yana qum, yana u narsalar, daraxt. Do'stlar, nimadir bir sizlarga ham zerkarli bo'lib. U sandiq, sandiq, sandiq. Voy. Bu o'tgan safar tushgandi-yu. Buni nima qilaman? Buni yo'q, bu hozir gapiradigan narsam yomon bo'lib ketishi mumkin, shuning uchun aytmayman. Так, менде азыр битте идея бар дедим, ошаны қоллаймыз амалда. Шунақа дедім. Так. Не болмайды? А, мен мен. Так. Азыр біз пул тапшымыз керек. Так. О, мен қызым. Қызым болды. Керек болады. Бұл нәрсе есіміз. Так, так. Yo'q-da. Obo, yo, ishlamaydi ekan baribir. Do'stlar, pastga tushsak-chi? Qanday deysizlar, hozir zo'r fikrim bor. Suvni olamiz. Hozir hamma narsani qo'yib olaylik. Ehtiyot chorasida. Mabodo o'lib qolsak, pastda hozir nima bo'lishini ko'ramiz. Okey. Paqirni qo'yamiz. Paqirni qo'ydikmi? Qanday ketish? Demak, shunaqa bo'lsa. Do'stlar, bilaman bu video sizlarga yoqmagan bo'lishi ham mumkin. Do'stlar, agar kimgadir mana shu video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Hammaga xayr, do'stlar. Hozir 90-lar bittasini direkt mabodo chiqib qolsa. Yo'q. Hammaga xayr, do'stlar.